Ushbu video darsimizda vektorlar mavzusiga doir masallarni ko'rib o'tamiz. Birinchi masala. 2 o'lchamli koordinatalar sistemasida S2U-2 va R-3U3 vektorlarini chizing. Vektorlarni chizish uchun birinchi navbatda koordinatalar sistemasini chizamiz. X o'qi, Y o'qi, X 2 koordinata Y'dan ise minus 2 koordinatani aniqlaymiz. Topilgan bu nuqtani koordinatalar bo'shi bilan tutashtirib S vektorini hosil qilamiz. 2U-2. R vektori ham shu ko'rinishda topiladi. İkinci masala. 3 o'lchamli koordinatalar sistemasida K5-2U4 va L1-4U3 vektorlarini belgilang. Bu vektorni chizish uchun endi 3 o'lchamli koordinatalar sistemasini chizishimiz kerak. X o'qi, Y o'qi, Z o'qi. X dan 5, Y dan 2 nuqtani aniqlaymiz. 1, 2, 3, 4, 5. Y dan esa 2 nuqtani. Topilgan bu nuqtaning koordinatalari 5, 2 va 0 ga teng. Shu nuqtadan 4 birlik yuqoriga ko'tarilamiz. 1, 2, 3, 4. Topilgan bu nuqtaning koordinatalari 5, 2 va 4 ga teng. Shu nuqtani koordinatalar bo'shi bilan tutashtirib vektor chizamiz. Ya'ni K vektorini. Keyingi masala. Quyida K, L, M va N vektorlar berilgan. Bunga asosan K plus M plus M va K plus L plus M plus N vektorlarini aniqlang. Vektorlarni ketma-ket qo'yish usuli bilan topish qulay. Birinchi navbatda K vektorini chizaylik. 2 birlik vertikal pastga yo'nalgan. Bu K vektor. Endi esa K vektorining oxiriga L vektorining boshlanish nuqtasini keltirib qo'yaylik. Va L vektorining oxiriga M vektorini boshlanish nuqtasini keltirib qo'yamiz. M vektor 4 birlik o'nga tomon yo'nalgan. Nihoyat N vektorini N vektorining boshlanish nuqtasiga keltirib qo'yamiz. N vektor 2 birlik chapga, 4 birlik yuqoriga. 2 birlik chapga, 4 birlik yuqoriga. N vektor. Nihoyat K plus L plus N vektorini topish uchun birinchi, ya'ni K vektorining boshlanish nuqtasi bilan N vektorining uchini tutashtiramiz. Bu vektorimiz K vektor plus L vektor plus M vektordir. K plus L plus M plus N vektorini topish uchun birinchi, ya'ni K vektorining boshlanish nuqtasi bilan oxirgi, ya'ni N vektorining uchini tutashtiramiz. Bu vektorimiz K vektor plus L vektor plus M vektor plus N vektorga teng. 4-chi masala. L va M vektorlarini parallelogram usulida qo'shing. Vektorlarni parallelogram usulida qo'shish uchun ularning boshlanish nuqtalarini bir nuqtaga keltirib qo'yish kerak. L vektorini chizaylik. L vektor 4 birlik gorizontal yo'nalgan. Bu L vektorimiz. M vektori esa 2 birlik pastga va 3 birlik o'nga. 2 birlik pastga, 3 birlik o'nga. Oxiri mana shu nuqtaga keladi. Bu vektorimiz M vektor. Parallelogram usulida qo'yish uchun hosil bo'lgan shaklni parallelogramga to'ldiramiz. Va yig'indi vektorini topish uchun vektorlarning boshlanish nuqtasi bilan parallelogramning qarama-qarshi uchini tutashtiramiz.
bu vektörümüz m vektör plus l vektör. Yani yığındı vektördür. Birinci masala. Kattalıklar teng ve her bir 10 Newton'dan bölgen F1 ve F2 küçülerinin orasındaki burçak 53 gradis bölse, onların yığındısının kattalıkını anıqlayın. F1 vektör horizontal yönelsin. Ve onun modülü 10 Newton'a teng. F2 vektör. Onun hem modülü 10 Newton'a teng ve F1 vektör bulan 53 gradis burçak taşlıkladı. Ildik uç gradis. Yığındı vektörünü topuş için uç bu şekilde paralelogramı tüldürəmiz. Yığındı vektörünü topuş için ise vektörlerin boşlanış noktası bulan paralelogramın karama karşı için tutaşıramız. Topulgen bu vektör F1 vektör plus F2 vektör yedin. Bu vektörünün kıymatını R vektör deb belgilasak, R vektorini topish uchun kosinuslar teoremasidan foydalanamiz. Modulusda R vektorining kvadrati teng bo'ladi. Birinchi vektorning kvadrati, ya'ni 10 ning kvadrati plus ikkinchi vektorning kvadrati, 10 ning kvadrati ayrilgan 2 ko'paytirilgan 10 ko'paytirilgan 10 ko'paytirilgan kosinus bu paralelogramning bir burchagi 53 gradus bo'lsa qo'shnuvchi 127 gradusga teng bo'ladi. Kosinus 127 gradus. Modulda r vektorining kvadrati teng bo'ladi 200 ayrilgan 200 ko'paytirilgan kosinus 127 ga minus 0.10 dan 6 ga teng. Yoki modulda r vektor teng bo'ladi hisoblasak 200 120 320 ga ildiz chiqarsak 8 ildizda 5'ye teng bo'ladi. 6-chi masala. Qiymatlari teng bo'lgan x ve y vektorlar orasidagi burchak 60 gradus va ularning yig'indisi L'ga teng. Vektorlarning biri yo'nalish qarama-qarshi yo'nalishda yo'naltirilsa, ular orasidagi burchak necha gradus bo'ladi? Yig'indisi necha yer bo'ladi? X vektor gorizontal yo'nalgan bo'lsin. Y vektor ise bu bilan 60 gradus burchak tashkil qiladi. Va modul bo'yicha x vektorga teng. Ma'lumki ikkita modullar teng bo'lgan vektorlar o'zaro 60 gradus burchak tashkil qilsa, ularning yig'indisi birining qiymatidan ildizda 3 marta katta bo'ladi. Agar x vektorni qarama-qarshi yo'nalishda yo'naltirsak, y vektorini esa yo'nalishini o'zgartirmaymiz. Bu ikki vektor orasidagi burchak bu burchak 60 gradus bo'lgani uchun 60 gradusga qo'shni burchak 120 gradusga teng bo'ladi. Ma'lumki, modullari teng bo'lgan vektorlar o'zaro 120 gradus burchak tashkil qilsa, ularning yig'indisining moduli vektorlarning birining moduliga teng bo'ladi. Yoki bu yerdan modulda x vektorini aniqlasak, bu vektor modulda r vektor taqsim ildizda 3 ga teng. Keyingi holatda yig'indini r2 bilan belgilasak, r2 teng bo'ladi x vektorga, ya'ni x vektor modulda r vektorini taqsim ildizda 3 ga teng. 7-chi masala. To'g'ri burchakli parallelepipedda x, y, z va t vektorlar chizilgan. Bunga asosan x plus y minus z plus t vektorini chizing. Aniqlang. Vektorlarni bu ushbu yig'indini ana bu ko'rinishda yozish mumkin. X plus y plus t plus minus z vektor ko'rinishida. Endi esa x plus y plus t va minus z vektorlarini qo'shamiz. X vektorining oxiriga y vektorining boshlanish nuqtasini keltiramiz parallel ko'chirib. Bu y vektor. Endi esa y vektorining uchiga t vektorining boshlanish nuqtasini keltirib qo'yaylik.
Nihoyat minus z vektorini aniqlaymiz. Z vektor shu yo'nalishda bo'lsa, minus z vektor unga qarama-qarshi yo'nalishda yo'naladi. Va minus z vektorini chizamiz. Bu vektorimiz minus z vektoridir. Endi esa vektorlarning yig'indisini topish uchun birinchi, dastlabki, ya'ni x vektorining boshlang'ich nuqtasi bilan oxirgi, ya'ni minus z vektorining uchini tutashtiramiz. Chizilgan ushbu vektorimiz yig'indi vektoridir, ya'ni o'z navbatida bu vektor x vektoriga ham teng. Demak, javobimiz x vektoridir. 8-chi masala. Vertikal bilan 53 gradus burchak hosil qilgan qiymati 50 Newton bo'lgan F kuchining vertikal va gorizontal proyeksiyalarini chizing. Ularning qiymatlarini aniqlang. Birinchi navbatda koordinatalar sistemasi chizamiz. X yo'q, bunisi esa Y yo'q. Va F kuchini bu koordinatalar sistemasida tasvirlaymiz. Bu kuchimizning moduli 50 Newtonga teng va vertikal bilan 53 gradus burchakda tashkil etiladi. Bu kuchning vertikal proyeksiyasi F y teng bo'ladi 50 yopishgan katet, ya'ni kosinus 53 gradusga yoki 50 ko'paytirilgan kosinus 53 ga 0.6 ga teng deb olsak 300 Newtonga teng bo'ladi. Bu kuchni gorizontal proyeksiyasi esa fx teng bo'ladi f ko'paytirilgan sinus 53 gradusga yoki f kuchi 50 Newtonga teng sinus 53 ga 0.8 ga teng bo'lsa 40 Newtonga teng ekan. 9-chi masala. İki ölçemli koordinatalar sistemasidagi D, Y va F kuchlarining qiymatlari mos ravishda 10 Newton, 10 Newton va 12 Newton. Demak, D vektorining qiymati 10 Newton, Y vektorining qiymati ham 10 Newton, F vektorining qiymati esa 12 Newton. Har bir tushni proyeksiyalarini aniqlaydik. D kuchining gorizontal proyeksiyasi DX teng bo'ladi D vektor ko'paytirilgan kosinus 37 gradusga yoki D vektorining qiymati 10 Newton, kosinus 37 0.10 ga teng, 8 Newton ekan. Endi esa DY proyeksiyasini aniqlaylik. DY proyeksiya D vektor ko'paytirilgan sinus 37 gradusga teng yoki 10 ko'paytirilgan sinus 37 0.6 bo'lsa 6 Newtonga teng. Endi esa Y x proyeksiyasini aniqlaylik. Y vektorining x proyeksiyasi Y vektor ko'paytirilgan kosinus 53 gradusga teng bo'ladi. Y vektor 10 Newtonga teng, kosinus 53 0.10 ga yoki 6 Newtonga teng bo'ladi. Y y proyeksiyasini aniqlaylik. Y proyeksiya Y vektor ko'paytirilgan sinus 53 gradusga teng yoki Y vektor 10 Newton ko'paytirilgan sinus 53 0.10 ga 8 Newtonga teng bo'ladi. Nihoyat F vektorining X yo'qdagi proyeksiyasi 0 ga teng. Y yo'qdagi soyasi esa 12 Newtonga. Y yo'q bo'ylab yo'nalganligi uchun. Endi esa musbat va manfiy ishoralarni qo'yib chiqamiz. DX proyeksiya musbat, plus X yo'nalish bo'ylab yo'nalganligi uchun. DY proyeksiya ham musbat, plus Y yo'nalish bo'ylab yo'nalganligi uchun. YX proyeksiya minus X yo'nalishda yo'nalganligi uchun manfiy qiymat. YY proyeksiya plus Y yo'q bo'ylab yo'nalganligi uchun musbat qiymat. FX ishora shart emas. FY minus Y yo'nalish bo'ylab yo'nalganligi uchun manfiy qiymat qabul qilinadi. Uninchi masala. A, B va C vektorlar quyidagi rasmda tasvirlangan.
Bunga asosan quyidagi jadvalni to'ldiring. A vektorining yo'nalishi x yo'qi bo'ylab yo'nalgan plus x yo'nalish. Uzunligi esa 1, 2, 3, 4, 5 ta katakka teng. 5 birlik. B vektor plus y yo'nalish bo'ylab yo'nalgan. Uzunligi esa 1, 2, 3, 3 birlikka teng. Nihoyat C vektoriga keldik. C vektor minus x yo'nalish bo'ylab yo'nalgan. Uzunligi esa 1, 2, 3 birlik. Birinchi masala. Quyidagi rasmda tasvirlangan A, B, C va D vektorlarining koordinatalarini aniqlang. A vektorining koordinatalari 2, y koordinatasi ham minus 2 ga tengligini ko'rish mumkin. B vektorining x koordinatasi 4 ga, y koordinatasi esa minus 2 ga teng. 4 u minus 2. C vektorining x koordinatasi minus 1 ga, y koordinatasi esa minus 3 ga teng. Minus 1 u minus 3. Nihoyat D vektor. D vektorining x koordinatasi minus 4 ga, y koordinatasi esa 1 ga teng. Ya'ni minus 4 u 1. 12-chi masala. Koordinatalar 1, 2, minus 2, 1 va minus 1, minus 2 bo'lgan A, B va C vektorlarining ikki o'lchamli koordinatalar sistemasida hamda koordinatasi 3, 2, 2 bo'lgan D vektorining 3 o'lchamli koordinatalar sistemasida chizing. Bu vektorlarni 1-chi va 2-chi masalalarda kabi chizish mumkin. 13-chi masala. Quyidagi rasmda tasvirlangan vektorlarning yig'indisini aniqlang. Bu vektorlarning yig'indisini ketma-ket o'qish usuli bilan topamiz. K vektor 3 birlik. Uning uchiga L vektorining boshlanish nuqtasini keltirib qo'yamiz. Bu L vektor. L vektorining uchiga N vektorining boshlanish nuqtasini keltirib qo'yamiz. 2 birlik chapga, 3 birlik yuqoriga. Bu vektorimiz N vektor. Va nihoyat N vektorining uchiga N vektorining boshlanish nuqtasini keltirib qo'yamiz. Bu M vektor. Yig'indi vektor topish uchun birinchi, ya'ni K vektorining boshlanish nuqtasi bilan oxirgi, ya'ni M vektorining uchini tutashtirib vektor hosil qilamiz. Topilgan bu ana shu vektorimiz yig'indi R vektoriga teng. 14-chi masala. Quyidagi rasmda K minus L va K vektorlari tasvirlangan. Bunga asosan L vektorini aniqlang. L vektorini K ayrilgan K minus L vektor ifodadan topish mumkin. Bu ifodaning qiymati L vektoriga teng. Demak, K vektordan K minus L vektorini ayirsak, L vektor hosil bo'ladi. K vektordan K minus L vektorini ayirish uchun esa bu vektorlarning boshlanish nuqtalarini bir nuqtaga keltirib qo'yamiz. K vektorining boshlanish nuqtasiga K minus L vektorini keltirib qo'ysak, bu vektorimiz K minus L vektor. Endi K vektordan K minus L vektorini ayirsak, bu vektorimiz K vektor uchiga tomon yo'nalgan bo'ladi. Bu vektorimiz L vektorga teng. 15-chi masala. Quyidagi rasmda F1, F2 va F3 vektorlari tasvirlangan. Unga asosan R1 teng F1 minus F2 vektorini aniqlang. R1 vektor teng F1 vektor minus F2 vektor bo'lsa, bu vektor, bu ifodani F1 plus minus F2 vektor ko'rinishida yozish mumkin. Ya'ni vektorlarni ayirish uchun F1 vektorga minus F2 vektorni qo'shsak ham bo'ladi. Minus F2 vektorni aniqlash uchun F2 vektorining yo'nalishini qarama-qarshi yo'nalishga o'zgartiramiz. Minus F2 vektor hosil bo'ladi. Endi esa F1 vektorga minus F2 vektorini qo'shamiz. F1 vektor. Bu vektorimiz F1 vektor. Minus F2 vektor esa gorizontga 45 gradus burchak ostida pastga yo'nalgan. Ana bu vektorimiz minus F2 vektor. Bu ikki vektorning yig'indisi R1 vektorga teng bo'ladi. Qolgan vektorlar ham shu ko'rinishda aniqlash mumkin.
16 masala. Qiymatlari va yo'nalishlari quyidagi rasmda tasvirlangan vektorlarning yig'indisini toping. 2 Newton va 4 Newton kuchlar o'zaro 90 gradus burchak hosil qilsa, ularning yig'indisi Pifagor teoremasiga asosan ildizda 2 ning kvadrati plus 4 ning kvadrati yoki ildizda 20 ga teng bo'ladi. Bu vektorni kosinuslar teoremasidan aniqlash mumkin. Yoki proyeksiyaga ajratamiz. Bu yoqni y o'qi, bu yoq tarafni minus x tomon yo'nalish deb tanlab olsak, 5 newton va y o'qi orasidagi burchak, bu burchak 90 gradus bo'lgani uchun bu burchak 30 gradusga teng bo'ladi. 5 newtonning y o'qidagi soyasi 5 kosinus 30 ga, ya'ni 5 ildizda 3 ga teng bo'ladi. Ildizda 3 taqsim 2 ga. 5 newtonning x o'qidagi soyasi esa 2,5 newtonga teng bo'ladi. Yoki x yo'qdagi natijaviy kuchimiz 8 minus 2,5 5,5 newtonga teng bo'ladi. y yo'q bo'yicha esa kuchimiz 5 ildizda 3 taqsim 2 ga teng. Natijaviy kuchni topish uchun 5,5 ning kvadratiga qo'yamiz 5 ildizda 3 taqsim 2 ning kvadratini ildiz ostida. 17-chi masala. Bir nuqtaga qo'yilgan oralardagi burchaklar teng bo'lgan F1, F2 va F3 kuchlar quyidagi rasmda tasvirlangan. Bunga asosan yig'indi vektorining yo'nalishini va kattaligini aniqlang. Burchaklari teng bo'lsa, har biri 120 gradusga teng bo'ladi. Endi esa F1 va F2 kuchlarning qiymatlari teng 3F'dan va orasidagi burchak 120 gradus bo'lsa, ularning yig'indisi burchak bisektrisasi bo'ylab yo'nalib, vektorlarning birining qiymatiga, ya'ni 3F ga teng bo'ladi. Bisektrisa bo'ylab yo'nalganligi uchun bu burchak teng 2 ga 60 gradusga bo'ladi va F3 va 3F vektorlar orasidagi burchak 120 plus 60, ya'ni 180 gradusga, ya'ni bu kuchlar qarama-qarshi yo'nalganligini ko'rish mumkin. F natijaviy kuchni topish uchun esa x yo'qini 3F yo'nalishi bo'ylab tanlab olsak, 3F musbat qiymatga, F esa manfiy qiymatga ega bo'ladi. Natijaviy kuch 2F ga teng bo'ladi. X yo'qi bo'ylab yo'nalgan, ya'ni 3F yo'nalishi bilan. 18-chi masala. Quyidagi rasmda F1, F2, F3, F4 va F5 vektorlar tasvirlangan. Har bir katakning uzunligini bir-birlik deb hisoblab, vektorlarning o'qlaridagi proyeksiyalari qiymatini hamda bu vektorlarning yig'indisining koordinatalarini aniqlang. F1 kuchimizning x yo'qdagi soyasi bir-birlik va minus x yo'nalish bo'ylab yo'nalgan. Demak, F1 x teng bo'ladi minus 1 ga. F1 kuchning y o'qdagi soyasi esa y o'qi bo'ylab yo'nalgan va 3 birlikka teng. Plus 3 qiymat qabul qilinadi. F2 kuchning x o'qdagi soyasi x o'qi bo'ylab yo'nalgan va 1, 2, 3, 4 birlik. F2 kuchining y o'qdagi soyasi plus y o'qi bo'ylab yo'nalgan va 2 birlikka teng. F3 kuchining x o'qdagi soyasi esa kuch F3 kuchimiz o'zi x o'qi bo'ylab yo'nalganligi uchun 2 birlik qiymat qabul qilinadi. 3 kuchining y o'qdagi soyasi esa 0 ga teng. Nihoyat 4 kuchining x yo'qdagi soyasi 4 kuchimiz x yo'qda y o'qi bo'ylab yo'nalganligi uchun x yo'qdagi soyasi 0 ga teng. 4 kuchining y yo'qdagi soyasi esa 4 kuch minus y yo'nalish bo'ylab yo'nalgan va 2 birlikka teng ekanligi uchun minus 2 qiymat qabul qilamiz. 5 kuchimizning x yo'qdagi soyasi 5 kuchimizning x yo'qdagi soyasi minus x yo'nalish bo'ylab yo'nalgan va 2 birlikka teng bo'lganligi uchun minus 2 birlik qabul qilinamiz. 5 kuchning y o'qdagi soyasi esa F4 kuchga teng bo'ladi, ya'ni minus 2 birlik. Endi esa natijaviy vektorni topish uchun
x yuqlaridagi soyalarning yig'indisini hisoblaymiz. Minus 1 plus 4 plus 2 plus 0 minus 2 teng bo'ladi 3 birlikka. Ya'ni x yuqdagi soya natija yukining x yuqdagi soyasi 3 birlikka teng. Natija yukining y yuqdagi soyasi esa 3 plus 2 plus 0 minus 2 va minus 2 ga teng. Buni hisoblasak 1 birlikka teng. Ya'ni y yuq bo'yicha 1 birlik. Demak, natija yukining koordinatalari 3 va 1 ga teng ekan. Bunda 9-chi masala. Ishqalanish mavjud bo'lmagan sirtdagi K jismga F1, F2 va F3 kuchlar rasmda tasvirlangandek ta'sir qilmoqda. Bunga asosan quyidagilarni aniqlang. A. Kuchlar ta'sirida jism harakat yo'nalishini. Jism natijaga kuch yo'nalishida harakat kelgani uchun natijaga kuchni aniqlashimiz kerak. Birinchi navbatda F1 va F2 kuchlarining yig'indisini hisoblaylik. F1 va F2 kuchlarining yig'indisi derazadagi 45 gradus burchagi ostida yuqoriga tomon yo'nalgan. F3 kuchi esa natijaviy kuchga F1 va F2 kuchlarining natijaviysiga qarama-qarshi yo'nalgan. Natijaviy kuchi esa F1 va F2 kuchlarining natijaviysi bo'lgan gorizontga 45 gradus burchaga ostida yo'naladi. Demak, kuch ta'sirida jism harakat yo'nalishi gorizontga 45 gradus burchaga ostida yuqoriga yo'nalgan. Bizi qaysi kuch ta'sir qilmay qo'ysa jism harakat yo'nalishi o'zgarmasligini. Agar F3 kuch ta'sir qilmasa, jismning harakat yo'nalishi yana shu gorizontga 45 gradus burchaga ostida yuqoriga bo'ladi. Demak, F3 kuch. F3 kuchining qiymati 2 marta oshirilsa, jism harakati qanday bo'lishini aniqlang. F3 kuchining qiymatini 2 marta oshirsak, jismga ta'sir etuvchi natijaviy kuch 0 ga teng bo'ladi. Agar Newtonning birinchi qonuniga asosan, agar jismga ta'sir etuvchi natijaviy kuch 0 ga teng bo'lsa, jism yo to'g'ri chiziqda tekis harakat qiladi yoki tenshiradi. Bir so'z bilan aytganda, tezlanishi 0 ga teng bo'ladi. 20-chi masala. Quyidagi rasmda bir birlik 5 Newtonga to'g'ri keladi. Shu tekislikdagi 4 kuchning yig'indisining modulini toping. Birinchi navbatda kuchlarni vektor yig'indisini topishimiz kerak. Vektor yig'indisini kuchlarni ketma-ket qo'shish usuli bilan topgan qulayroq. Aytaylik, F1 kuchining uchiga F4 kuchining boshini keltirib qo'yaylik. F4 kuchni. Keyin F4 kuchining uchiga F2 kuchining boshlanish nuqtasini keltiraylik. Va F3 kuchini F4 kuchining uchiga keltirib qo'yamiz. F3. Natijaviy vektorni topish uchun dastlab, ya'ni F1 vektorining boshi bilan oxirgi, ya'ni F3 kuchining uchini tutashtiramiz. Natijaviy vektor F1 vektorining o'ziga teng bo'ladi. F natijaviy kuch F1 vektorining o'ziga teng bo'ladi. Bir birlik 5 Newtonga to'g'ri kelsa, F1 kuchining uzunligi 2 ildizda 2 ga teng. 2 ildizda 2 birlikni 5 Newtonga ko'paytirsak, 10 ildizda 2 Newton hosil bo'ladi.